talabalik oltin davr. Bu yil nasib bo'lmadi. Men omadni kutgan edim. U bevafo kelmadi. Talabalik oltin davr. Yana yilni boy berdim. Hali bobom nima derkin? Ha! Bu yil ham o'xshamadi. Ana, men nima devdim? Gapni quloqqa olmadi. Orzu olsa umid qoladi. Umid olsa ilinch qoladi. Ilinch eng so'ngida o'ladi. Ilinch olsa keyin taqdirga ko'nadi. Endi chorvachilik zo'r bo'ladi. Chaqirishyapti. Hozir boradi. Dunyo faqat chorvadan iborat emas. Muhabbat, orzu bor, ilm bor, abas. Bas. Bu senga shahar bas. Endi amal qiladi qishloqni qoidasiga. Orzu umid duchor bo'ldi. Korrupsiyani boltasiga. Muhabbatmi? Ana, dala. Marsh, yordam bersin otasiga. Siz tiqishtiravermang eski qoidani. Hozirgi yoshlar biladi foydani. Hali o'qib otasiga qanot bo'ladi. Ilm bilan inson zabt etar qoyani. Katta xolanga ayt bu g'oyani. Tura bor, tomga ol g'o'za poyani. Sekin harakatini boshlayver Rossiyani. Yo'q, topamiz boshqa chorani. Oh, kitob. Ha, kitob qutqaradi endi bolani. Ishlamaydi, bir yil dars qiladi. Qishloqda kutubxona bordir? Ha, kutubxona qishloqda? Qaysi davrdasiz hozir? Kutubxonalarni yeb yutib bo'lishga. Bizda hamma faqat yeyishga qodir. Hali shaharda o'qib kelib, o'zi kutubxona quradi. Ha, quradi, quradi. Bedani kim oradi? Erkaligi onasiga. Buncha zug'um qilmang birovni bolasiga. Majburiy mehnat jinoyat bu. Ishlasa bo'lmaydi. Nima qiyomat bu? Ma, yangi kitobing. Jona, bedazorga. Ha, bedazorda xayol surib yotsang zo'rda. Fantaziyang go'rga. Ketmonni ol qo'lga. Yo'q, ortga qaytadi. Shaharga. Olg'a. Ov! Ko'p qoroq cho'ntagi. Yaramaydi yo'lga. Toshlardan sop ketma. Ko'p qayg'uga botma. Umidni yo'qotma. Bu nima? Ovqatmi? Uyda osh bo'lyapti. Qorning och. Buguncha ketma. Borib palovni o'r. Keyin bir tozala tomorqadagi o'tni. O'zi ko'ngli yarim. Hozir shu gap shartmi? O'ziku shaharga borib qovunni tushirgan. Ana, erkin bozor. U ham 4 yil yiqilgan. 5-chi yil kirganmi? Oy, namuna ko'rsatishga boshqa odam qurganmi? Xo'sh desak xo'sh. Qani, ikkalagan pusht. Xayolga berilma. Qalay bo'ldi o'g'lim? Bobo, o'qishdan yiqildim. Ha, ko'zingdan bildim. Nigohing beuchqon. Olovingni o'chirma. Orzu qush, u qochqin. Mahkam tut, qochirma. Voz kechma orzudan. Yo'qotma umidni. Zulmat tun ortidan tong otar, unutma. Bu sinov onidir. Bu imkon asli. Kurash maydonidir bu yoshlik fasli. Toki kurashlarda tobla tanangni. Mag'lub bo'ldim dema. Ko'tar kallangni. Intilgan har inson baxtini topadi. Kelasi yil ishon, omading chopadi. Kelasi yilgacha tayyorlanaman. Bitta kasb-hunar va til o'rganaman. Ha!
Bu şaştın durust. Kotar ruhini. İlim senge, sen vatange kanatsan, uqtin. Bilip koy oğlum, kasma zoru hazır aytı. Bana, oku ol, bu yıl aynı paytı. İlim talabıdan keçme ol senge. Bular profesör babandan kitaplar senge. İlim almak azal, borçtır insange. Orzuing shulasi o'chmasin qalbingda. Olg'a bor. Xullasi najot ta'limda.